Tog'ni toshini kesadigan tog'a pichog'i. Алмазный diskdan tog' tosh kesadigan diskdan bo'ladi, Farg'onadan keladi. Jodo apparati 550 ming so'mdan. Navoiy круг bozorimiz. Mana bu kravatlar 3 million so'mdan. 4 million so'm. Qancha ekan? 550 ming so'm tog'a. Alnoch, bu kichikmi? Bu 500 ming so'm. Mana, assalomu alaykum. Karlan nechi pullar? 3 million so'mga beraman. Hammasi bir xil standart yo'q. Yo'q, boshqa boshqa. Arzoni ham bor. Bundan arzoni yo'q, 3 million oxiri. Shu. Bilisham. 3 million so'm. Oxirlarimiz 220 ming so'mdan. Kunimiz 2025-yil. Bellari 500 tog'. 17-mi, 16 may. 3,5 ga 2,5 kravat. 4 million so'm, 7 talik ugonlik bilan, qalin material bilan bo'lgan. 2,90 ga 2,90, 3 ga 3 deb sotiladi kravatimiz 3 million 200 ming so'm. Bunimiz 3 talagasi bor. 2 million 500 ming so'm. Bunimiz guli qalin qimmatdan qo'yilgan 3,5 million so'm, 4,5 million so'm. Drabilkalarimiz. Drabilkalar Vodiydan keladi, Ziyo brendi asosida. Maxaviklar, motor 6,5 kilovat, 2,5 3,5 ming оборот. Puli 3 million 200 ming so'm, доставка xizmatlari bor. Garantiya beriladi.